Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ой, машаллах! To'ng'ich nabiram Sayyidkarim xonim to'laginam. Ilohim shu baxt kunlaring muborak bo'lsin. Qo'shgani bilan qo'sha qaragan. Baxtli taxtli bo'lin jonim bolam. Ilohim keyingi yillarga mana jonim aytganlariday alla bolamni beshik to'lida ham shunday qatorda o'tirishni Alloh nasib aylasin. Ilohim sizlarni baxtliligiga ko'z tegmasin. Sizlarni baxtliklarni ko'rib bizga yayrab yashab turinglar. Ilohim hamisha bir-biringlarni ko'rganingizda shunday mehr bilan qarash hech qachon so'lmasin. Biz hamisha duodamiz. Rabbina atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan.